Bid'at xurofotlarga bir qancha narsalar sababchi bo'ladi. Birinchisi, ba'zi insonlar o'zini obro'yini oshirmoqchi bo'ladi. O'zini odamlar oldida ilmli qilib ko'rsatmoqchi bo'ladi. Buning orqasida turgan narsa boylik ilinji bo'ladi. O'zini obro'yini orttirib olish kerak. Odamlar aytmagan, ulamolar aytmagan gaplarni aytsa, avomi xalq aytadiki, bu olim ekan u, hech kim bilmaydigan, katta-katta olimlar bilmaydigan gaplarni ham gapiryapti degan xayollarga boradi va haligi insonni ajo katta olim ekan deb o'ylaydi. Albatta, bu borada har bir inson qiladigan ishini ahli ilmlardan so'rash kerak. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bir muborak hadislari bor. Unda aytadilarki, albatta bilimsizlikning davosi so'rashdir deganlar. Imom Abu Dovud rivoyati. Demak, bir inson o'zi ilmga ega bo'lmasa so'rash kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda fas'alu ahlaz-zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasalaring, zikr ahlidan, ya'ni ilm ahlidan savol qilinglar deb Qur'oni Karimda marhamat qildi. Demak, inson bilmaganini so'rashlik unga vojib bo'ladi. Toinki yo'ldan ozib ketmasligi uchun. Mana muhtaram azizlar, mana shu xurofotlarni ko'payib ketishligi bu insonlarning e'tiqodiga qattiq ta'sirini ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda sehr, jodu, firibgarlik, afsungarlikni kuchayib ketishligiga mana shu narsalar, mana shu xurofotlar sababchi bo'ladi, ozuqa bo'ladi. Bid'at xurofotlarni agar kim boshlab beradigan bo'lsa, ana shu boshlab bergan odamga gunoh yoziladi va mana shu xurofatu bid'atga kim amal qilgan bo'lsa, birinchi boshlab bergan odamga amal qilganlarning hammasining gunohi yuklatiladi. Ularning gunohidan kamaymagan holatda. Ya'ni nima demoqchimiz? Agar bir kishi bitta bid'at xurofatni boshlasa, uni orqasidan xalq ergashib, ular ham shu bid'atga kirib ketsa, mana shu bid'atni boshlagan odamga shu xurofat, bid'atu xurofatni gunohi bo'ladi. Keyin bunga ergashib amal qilganlarning hammasini gunohi shu bid'at xurofatni boshlagan odamni nomoyi amoliga tushaveradi. Demak, amal qilganlarniki ham kamaymaydi, boshlab bergan odamning ustiga yana amal qilganlarning yuki tushaveradi. Bu nihoyatda og'ir narsa. Ana shuning uchun islom dinida, bizni dinimizda bid'at xurofatdan inson uzoq bo'lishligi kerak. Ayniqsa gapi e'tiborli bo'lgan insonlar har bitta gapni o'ylab gapirish kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Waman sanna fil islami sunnatan sayyatan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqusa min awzarihim shay'un." Rawahu Muslim. Kim islomda yomon sunnatni, ya'ni bir yomon odatni yo'lga qo'ysa, unga o'sha ishning gunohi va undan keyin o'sha gunohga amal qilganlarning gunohi bo'ladi. Shu bilan birga gunohga amal qilguvchilarning ham gunohlari kamayib qolmaydi deganlar payg'ambar alayhi salatu vasallam.